Devoringizni xuddi mana shunday holatdan xuddi mana shunday holatga keltirib berishadi. Atigi 450 dollarga. Aziz do'stlar, narx вообще dahshatmi? Chiroyliligini ko'ringlar. Bu karta fason bo'ladi. Общий 6 слой bo'lar ekan. Bu, aziz do'stlar, жидкий traventirimiz. Naqd 10 yildan 15 yilgacha garantiya beriladi. 450 dollarga bityapti mana shu obyektimiz. Remont вообще dahshat chiqqanmi? 1 kvadrat metrini 9 dollardan urib berar ekanlar. Usta haqi, mahsulot, hamma narsasi ichida. Chiroyliligini ko'ringlar. Traventin turlari juda ham ko'p. 12 ta viloyat bo'yicha aloqa chiqsalaringiz bo'ladi. Bundan tashqari usta akamiz Tojikistonlargacha ham borib mana shu chiroyli xizmatlarni yoritib berar ekanlar. Kvadrat metrlarga qarab narx navolar ketadi. Bu obyektimizni kattaligi, masalan, 50 kvadrat. Aziz do'stlar, kvadrat metraringiz qancha katta bo'lsa, narxlari qo'shilib ketaveradi. Qancha kichik bo'lsa, yanada pasayib ketaveradi. Общий mana shu obyektimizni 2 kun ichida mana shu chiroyli holatga keltirib berganlar. Remontcha вообще dahshat chiqqan. Mana shunday arzon va sifatli remont qildiraman desalaringizga, usta akamizni nomerlarini chiqarib qo'yaman, aloqaga chiqinglar. Juda ham zo'r narxda remont bo'lgan.